So'nggi kunlarda mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanish holatlari ortib borayotganligini inobatga olib, Sog'liqni saqlash vazirligining taklifiga binoan joriy yilning 25-iyun kuni bugungi kunga qadar Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan joriy etilgan tartib va cheklovlarga qo'shimchalar kiritilgan edi. Maxsus komissiya qaroriga ko'ra 28-iyundan mazkur qo'shimchalar amalga oshirilishi belgilangan. Xo'sh, o'zgarishlar nimalardan iborat? Mutaxassislar bu holatni qanday izohlamoqda? Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Tashqari 40 darajada issiq, niqob taqish har qancha ortiqchalik qilmasin, bugun unga ehtiyoj bor. Chunki yana koronavirusga chalinganlar soni kun sayin yuqorilab bormoqda. Shu sabab karantin choralari yana kuchaytiriladigan bo'ldi. Bu cheklovlar asosan shu odamlarni ommaviy to'planish jarayoni bilan kechadigan joylar faoliyatiga bog'liq. Bu umumiy ovqatlanish korxonalari ular 50%gacha issiqda faoliyat olib borishi va ertalab soat 8:00dan kechqurunga 20:00gacha faoliyat olib borilishi ko'rsatilgan. Shuning bilan birga jamoa tarzida namoz o'qishlarini ham ochiq joylarda, ochiq ayvonlarda o'tkazilishi ko'rsatib o'tilgan. Toshkent shahri bo'yicha ayrim cheklovlar bor. Bu Toshkent shahriga, demak, kirib kelishni cheklash. Toshkent shahriga kirish chiqish bilan bog'liq cheklovlar bekor qilingani yu o'z kuchida qolgani bo'yicha bahsli ma'lumotlar tarqaldi va oxir-oqibat qaror o'z kuchida qolgan aytildi. Boshqa bir tomondan olib qaraganda aholi orasida qaror bilan bog'liq e'tirozli savollar ham yuribdi. Shulardan biri nega aynan 8:00dan 20:00ga qadar umumiy ovqatlanish korxonalariga ruxsat berilgan? Bu payt koronavirus xavf solmaydimi? To'g'ri fikr. U xohlagan vaqtda yuqilishi mumkin. Faqat bu yerda muloqotni davrini va odamlarni shu ko'proq kechqurunda uzoqroq bir-biri bilan muloqot qilish yuqoriligi. Bu umumiy ovqatlanish korxonalariga borib dam olish uchun emas. Odam o'zini hayotini davom ettirish uchun, demak, qandaydir miqdordagi ovqatni iste'mol qilish uchun borish kerak. Bizda uni teskarisi ham ko'rishimiz mumkin. Borib soatlab bir-biri bilan muloqotda bo'lishi va buning natijasida, demak, ko'chadan uyga kasallikni olib kirish holatlari borligi sababli ham bu narsa joriy etildi. Ro'parosa bir yil oldin hatto uydan chiqishga ham imkon yo'q edi. Iyul oyi yaqinlashishi bilan ko'pchilikda yana shunday holat qaytalanmasmikan degan xavotir va hadik paydo bo'lmoqda. Kasallanish ko'rsatkichlarining tobora ortishi bunga sabab bo'lmoqda. Xo'sh, bu xavotirlar qanchalik o'rinli? Bilasizmi, o'tgan yilgi iyun, avgust oylaridagi bizga tayyorgarligimiz hozirgi tayyorgarligimiz darajasi emas. Ya'ni joylarni tayyorgarligi ham, mutaxassislarni tayyorgarligi ham, odamlarimizni o'zida ham yetarlicha tushuncha yo'q edi. Hozir mana bugun ertalabdan agar ishga kelayotganimda shu kuzatdim. Juda ko'pchilik niqob taqishni boshlagan. Bu, demak, odamlarimizga agar tushuntiradigan bo'lsa, odamlarimiz o'zi qabul qiladi buni. Qabul qiladi, u bunga rioya qiladi. Kasallikni avj olmasligi va lockdown e'lon qilinmasligi uchun ham biz, demak, shu niqob taqishni qo'lni antiseptik bilan zararsizlantirish yoki sovunlab yuvib turishni hamda kereksiz joyga tashrif buyurmaslik va ijtimoiy masofani saqlashni birinchi o'ringa qo'yishlarini so'rar edi. To'g'ri, hammamiz ham oldingidek virussiz erkin kunlarni sog'inganmiz. Biroq birlashmay turib hech bir yovni yengib bo'lmaydi. Shunday ekan, har birimiz o'z qarorimiz faqat o'zimiz uchun emas, barcha uchun deya bilmog'imiz zarur. Nargiza Bobojonova, Asror Ibrohimov, Yoshlar.